Salom do'stlar, Ditovuz kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda sizlar bilan birgalikda Kubum o'yinini o'ynayapman. Saqlab dam olishga harakat qilamiz do'stlar. Bugun biz bilan birgalikda 6 ta sheriklarimiz o'ynayapti do'stlar. Ularning hammasini niklari kanallari video ostida bo'ladi do'stlar. O'tib obuna bo'lib, ularning ham kanallarini qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz do'stlar. Voy, mana ular ikkalasi bir-birini chopib yubordi. Voy! Ah, aksent boshladi akala uje. Aksent vaxshini yoqdi yana. Mana uje qizarib yuribdi. Buni sizlar ham bilsanglar bo'ladi. Birdaligini. Xo'p, ketdik akala, biz 7-chi o'rindamiz. Endi boshlaymiz biz ana o'yinda akala. Ketdi. Mana joyda kimdir berkinib o'tiribdi. Ha, Gonzo ekan bu do'st. O'tgan safarga skinida ekan. O'tgan safar ham xuddi shu skinda yurgandi. O, ana aksent vaxshi akala. Vaxshi. Voy, Gonzo bizni otganimizni chopib ketdi. Gekko chiqdi birga akala. Qo'yli. Davay, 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 davay. Tezroq, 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 tezroq. Tezlashamiz akala, tezlashamiz. Mana joyda kimdir yuribdi. Yaxshi, numeradin. O, ana Gonzo akala. Menimcha. Hop, hop, vaxshi. Aksent vaxshi akala. O'y tarafdan to'g'ridan o'qla kelyapti akala. Yaxshi, MCJ ekan bu akala. Qochamiz, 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 qochamiz. Xo'p, 4-chi o'ringa chiqsak bo'lsan, normalni mana u joyda Gekko yurib tadashmasam, qip qizil bo'lib ketgan. Voy, orqada Gonzo shipoqlatib qo'ydi akala. Tezroq, o'zini ham shipoqlatib yubordi. 5 ga tushdik. Tezlashamiz, tezlashamiz. Xo'p, shipoq shipoqlab bo'lyapti mana joyda. Kimidir dumbasini chiqib qo'ydik. Ah! Otib ketdi. Gekko qizarib ketgan akala, kuchayib ketganidan. Yaxshi, to'rdamiz. Yaxshi, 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 yaxshi. Hop, ko'ramiz. Ko'ramiz. Mana Gonzo akala. Gonzo, voy, qochib kirib ketganini ko'rdingmi? Ha, bo'ldi. Uxladi akala. Uxladi. Xo'p, jonimiz 15 qoldi mana joyda. Vaxshilar yuribdi. Eh. Numeradin otib qo'ydi. Tezlash, orqasidan otib yuribdi aksent mazza qilib. Ha, Gekko ekan. Gekko orqasidan mazza qilib otib yuribdi. U bola ko'rmayapti akala. Hopa. Opa. Opa, yaxshi, Gonzo ketdi. Aksent bu yerda mana vaxshi. Opa. Voy! Ozgina ulgurmadim. Tezroq, tezroq, tezroq. Kimlardir kimdirni o'ldirib yubordi. Aksent bilan nomerading bir-birini o'ldirib yuborishdi akala. Tezroq, tezroq. Mana aksent. Bizni ko'rib qolmasin. Yaxshi, portlatib yubordik. Uy, anu Gekko uje snayperda ekan akala. Tezlashish kerak biz hali ham anu loyda yuribmiz mana. Nima edi? Oti shotgun bu akala, shotgun. Shotgunni qaysidir turida bu ham. Mana shunda tezroq o'tib olsak ham biz ham snayperga o'tamiz. Hop, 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 uzrasiz orqasidan otib qo'ydik mayli akala. Tiplot ekan. Yaxshi, keyingi qurol. Yaxshi, voy. Otib qo'ydi. Biz ham mana shu qurolga keldik akala. Bu bola uje o'tdi bu quroldan. 3-chi o'rindamiz. Bizdan oldinda menimcha akala. Mana shu bola, mana mana shu bola. Voy, bir-birlarini o'ldirib yubordi mana aksent bilan. Gonzo. Qarochi hammas bir-birini o'ldirib yuborib yurishibdi akala bu. Bizga qoldirmasdan. Yaxshi, Piplutning kallasini olib tashadik. Opa. Opa, voy, nima deyapti? MCJ bo'lsa kerak bu akala. MCJ yangi kiribdi menimcha akala o'yinga, o'shanchu hali unchalik mana aksent vaxshilarga o'xshab o'ynamayapti, lekin bu bola ham hali kuchayib ketadi, qarab turasizlar. Aaa, pastga o'tib ketdi. Hop, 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 hop. Yaxshi. Yana MCJ-ku bu. Hop. Ketadi yuribdi. Gonzo. Qimirlavermang, snayperdaman, oson bo'lmayapti. Qani. Musin. Ha-ha, bizdan qolib ketibdi akala bu bola. Biz bu quroldan uje o'tib ketdik-ku. Obbo, kimidir birga chiqarib qo'ydi biz akala. Yonimizdan chiqarib qo'ydi kimidir. Opa. Opa, nimaga lapatka bilan uryapsiz desanglar akala. Oz, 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 oz. Qimirlamay turing bir pas. Hop, hop, yaxshi. He, MCJ masa. Numeradin ekan akala. Ha, karochi snayper deydik-da, o'shanchu snayperda yaqinidan yursa qiyin bo'ladi. Otish o'shanchu lapatkani olgan deydi o'zi. Bu ustidan kulishmas edi bu akala. Osonroq o'ldirish. Voy! Otolmadik. Bizda aksent otib ketdi. Tezlashamiz, hammasi bir-birini otib tashladi akala. Hammasi bir-birini shipoqlatib tashladi. Qani bo'lay endi, qayerdan chiqadi? Pastda kimdir otibdi. Pastda kimdir otdi meni hozir. Gonzo yuribdi mana joyda. O, yaxshi, ketdi. Ana joyda
qizarib olib kim turibdi bu yerda? Gekko bo'lish kerak ekan menimcha. Gekko, ha, Gekko burchak-burchaklardan turib olib o'tyapti ekan hammani. Endi bildim men ham. Ikkidamiz akalar, Gekkodan keyin ikkinchi o'rinda turibmiz. Gekko birda ketibdi killa bo'yicha. Yaxshi. 9-inchi qurolga kelibmiz do'sta, yana ikkita qurol beradi, keyin oxirgisi pichoq bo'ladi do'sta. Pichoqni ham kimdir ikki marta so'yib qo'ysa yutamiz. Xo'p. Kimlardir mana shu joyda yuribdi mana. Xo'p, aksent vaxshi. Bu safar aksent vaxshi bo'lmayapti akalar, bu safar Gekko vaxshi bo'lyapti. Qizarib ketgan vaxshi. Qoch, boqlatib yuboradi hozir. Vay, ulgurmadim. Loy bo'ldi. Tezlash, tezlash, tezlash. 3ga tushdik akalar, loy bo'libdi. Qani bular? Tezroq bilan topib otmasak, orqada qolib ketyapmiz. Oz, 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 oz mana. Gekko o'zi pichoqda nima qilishyapti bular akalar? O'lib berishyaptimi faqat? Qayerga ketdi? Mana, mana, mana. Uzrasiz. Uzrasiz. People o'tgan bu akalar. Yaxshi, mana aksent vaxshi. Aksent vaxshi. Qasos oldik akalar. Aksentdan qasos oldik. 10-inchi qurolga o'tdik do'stlar. Mana shu ikkala quroldan. Opa, Gekko pichoqda yugurib kelgandi, lekin Gonzo keyin bizni otib yubordi. Tezroq, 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 tezroq. Yaxshi, mana shu quroldan yana bitta kill qilsak o'tamiz. Aksent vaxshi, qanday? Kimdir vaxshi bu yerda mana. Qoch, nomera din ekan. Qoch, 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 qoch. Mana shu qurolda ham yana bitta kill qilsak pichoq o'tamiz akalar. Gekko bizni so'ymoqchi bo'lyapti. Gekko bizni so'ymoqchi bo'lyapti akalar. Yaxshi, biz ham pichoqdamiz. Davay, keling. Keling Gonzo. Opa. Vay! İkita pichoqlashayotganlarni ishiga aralashib bo'lmaydi, aksent. Aksent ta pichoq o'tib ketdi akalar, hamma pichoqda yuribdi, tezlash kerak. Tezlash kerak, tezlash kerak. Aksent uje birga chiqib ketdi. Yaxshi, biz birdamiz akalar. Aksentda ham bizda ham bittadan kill bor. Yana bittadan kill qilsak, yutamiz do'stlar. Tezroq, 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 tezroq. Gonzo pichoqni olib ichkariga kirib ketyapti akalar. Kimdir ko'rdi menimcha. Yo'q, ko'rmapti, ko'rmapti. Ko'rmapti, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Bu yoqqa keling. Opa! Opa, aksent keldi, orqaga qarang. Vay! Soyib qo'ydi! Aksent soyib qo'ydi akalar. Ye? Gekko ekanmi bu? Loy bo'pti. Ha, Gekko 24 ta kill akalar, aksent 23 ta, bizda ham 23 ta, Gonzo da 22 ta, Nomeradinda 16 ta, Peplut da 12 ta, MCJ da 7 ta do'stlar. Yoribmiz vashi. Faqat oxirgi killda ulgurmadik-da. Aksent kirib kelgandi, lekin qayerdandir Gekko soyib qo'yib bizni yutib yubordi akalar. Ya'ni aksent bilan biz 2 da 3 ta qop ketib qoldik va Gekko birni olib qo'ydi do'stlar. Xo'sh, endi ikkinchi raundimizni boshlab ko'ramiz do'stlar. Ikkinchi raundda qanaqa bo'lar ekan, ko'ramiz do'stlar. Xo'sh do'stlar, mana ikkinchi raundimizni ham boshlab oldik. Mana killa bilan boshladik. Ikkinchi raundga onajoning. Ikkinchi raund. Voy! Gapirgani qo'ymayapti bular. Ikkinchi o'ringa chiqib olgandik. Hozir endi ko'ramiz akalar. O'ldik-ku. Ha, 3ga tushdik. Kimdir biz bilan birga chiqarib qo'ydi mana joyda. Opa! People degan akalar birga chiqdi. Ye baby. Bu tarafda kimdir otishdi. Hop, oy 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 oy, chap tarafda ham Gonzo kelayotgan ekan akalar. Tezlashamiz, tezlashamiz. Bu raundda 6 kishi bo'lib qoldik do'stlar, desam 7 kishi ekanmiz. Ha, futbol ham qo'shildi hozirgina. 7 kishi bo'ldik do'stlar. Xo'p, ko'ramiz endi bu yog'ini do'stlar. Hozircha 2 damiz, hozircha normal o'rindamiz. Hali endi o'yin boshlandi do'stlar. Hamma bir xil deyarli. Ikkinchi qurolga kelibmiz. Gonzo birda ekan hozircha. Hozircha akalar. Yaxshi, dirsillatib qo'ydi orqadan. Kim bu bola? Nomeradin ekan. Xo'p, orqadan ovoz kelyapti. Qayerga otishyapti? Vay, Gekko. Mayli akalar, mayli deymiz, tezlashamiz. Ikkinchi o'rindamiz hali ham do'stlar, bizdan keyin 5 ta o'yinchi bor. Normal o'rinda turibmiz hozircha deb o'ylayman do'stlar. Mana kimdir mana joyda yuribdi, birga chiqdik, normal. O'qlama, shoptoli, o'ng tarafda odam chiqqandi. Opa, Melfix bilan bir-birimizni otdik akalar. Tezlash, loy, tezlash, 1 sekund boshlandi, ketdik akalar. Birdan biz hozircha normal, biz qizarib yuribmiz endi do'stlar, ularni ko'ziga nagli ko'rinib turibmiz biz. Opa, voy, kimdir qulog'iga otgandim, lekin o'lmadi akalar. Qulog'ini teshigiga kirib ketdimi deyman. Shotgun bilan otyapmiz endi. Yaqinidan borib otmasak bo'lmaydi akalar. Uzoqdan turib olsa ta'sir qilmaydi, bu loy parchalanib ketadi o'qlar. Yaqiniga borib otmasa, ana Gonzo birga chiqdi akalar. U mana yuribdi qizarib. Hozir o'ldiramiz buni. O'ldirib yubormoqchi edik, afsuski o'zimizni o'ldirib yubordi. Shotgunda ekan, bizdan bitta keyingi shotgunda ekan akalar. Biz ham bu shotgunda ikkita kill qilsak, desam, ha, biz ham mana shu shotgunga o'tmiz o'sha. Biz ham o'sha shotgundaymiz. Shotgunda ekanmiz akalar. Hop. Hop, to'xta turinglar. Melfix to'xtamasdan otyapti akalar, tepaga chiqib olib. Borisenko degan qurolda ekan, tezlash.
İkinci oranda biz akala normali orkada o topta. Vay loy bu lopta akala. Gırt loy, gırt loy. Test test test. Gettik üçten biz akala normali. Sekin oynayalım. Sekin şaşmasın. Aşşatken normalde ot olsa ikinci sniper veriyordu bizge akala. Bundan batar loy buladı ki. Vay şop dolu. Hama bitti joy tıkıl vagenini karayla akala tezlaş. Uçtamız normalde. Hazırca 4. kuralge geldi dostlar. 12. kuralge hali 8'de bor. Gonzo bana akala. Tıkılmayı turing de 2 shot yapken payta. Bir oda yine tasvip geledim aşağı payta akala. Hop maş. Şadgandan. Nasip kısa ot olsak akala. Yaxşı niyat kısak. Koks boş moşiga avtomatimiz tushib ketib qolib o'lib qolishsa akala mana Gekko bizni otib ketdi yana. Agar mabodo bizni otishgan paytda qo'limizdan uchib ketib qolib bosh moshiga tegib o'ldirmasa akala bo'lmasam o'ldira olmayapmiz. Yana bitta kill qilsak mana shu shotgandan o'tib olardik akala. Zo'r ish bo'lib ketardi. Orqada kimdir poylab kelyotganda. Nomerading nimaga o'lmayapti bular akala? Savol. Savol sizlarga mana qiziq savol. Nimaga o'lmayapti bular? Bizni shipoq qilib otib ketyapti. Biz shipoq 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 deb qolyapmiz bizga bu yoqda. Gonzo'dan qasos olamiz akala. Biz rasmga olyapti. Bizga rasm kerak emas. Bizga sizni killingiz kerak bizga. Uchirib yuborganim uyalmaysizmi? Birovni peshona terisini mayli akala. Indamaymiz. Keyingi shotganga o'tdik. Keyingi loy degani bu akala. Xo'p, ko'ramiz. 4-chi o'rindamiz. Qanaqa gap bu? Tog'alar shu kuchayib ketibdi-yu bular. Qayerda yurishibdi qichir-qichir qilib? Bir xil qurolmizmi desam, Melfix boshqacharoq shotgan ekan akala. Boshqacharoq loy ekan. Xo'p, hop. Hop, ot, normalni ot loy. Vay, shop to'la, to'xtab turinglar, men bu yoqda jang bo'lyapti. Yaxshi, Gekko ketdi akala. Gekko Bruno o'rtasiga suqildi-da, yaxshi. Snayperda ham yordik. Ikkidamiz akala. To'xtab turinglar, bitta rasm yo'q qo'yaman sizga ham. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Kulib turing, Gekko kelib tiqildi bu yoqdan akala. Futur kirib chiqib yuribdi akala, chunki internetimiz o'ta tez, bilasizlar, O'zbekistonda interneti o'ta tez ishlagani uchun kubumning interneti to'g'ri kelmayapti O'zbekiston internetiga. O'ta tez yiqilyapti. Yaxshi birga chiqdik akala. Yana keyingi loyga o'tdik, ya'ni keyingi snayper. Oh, oh, Piglut otib ketdi akala. Pritsellab o'tirgandan keyin otib ketadi akala. Bu snayperda aytayman nima qilish kerak? Chekkadan turib-turib mo'ljallab turib bittada shipoq qilish kerak. Mana bunday qiladi-da akala qarang. Opa, voy, meni o'qim tekkandi-ku axir mana. Melfix ketdi akala biz o'qqa. Headshot edi. Headshot. Qani bular akala. Ovozlari bor, o'zi yo'q deb shularni aytish kerak-da akala. Xo'p, lapatgani olgan yaxshi akala, chunki hozir snayperda yuribmiz. Oldimizdan chiqib qolsa otolmay qolishimiz mumkin. Opa, voy, meni o'qim tegdi-ku axir. Nega bunday bo'ldi? Nega? To'xta. Shop. Shop to'li, shop to'li Gekko otib ketdi. Mayli akala, Gekko ham snayperga o'tib tushdi. Lekin hali ham birdamiz, normalimiz hozircha akala. Hozircha normalni. Ko'rsak, yana otamiz. Lapatgani olaydi mana joyda Gekko turganmiz. Uramiz. Uramiz. Ur shop to'li. Ur, ikkitasi yuribdi mana u joyda akala, urmaydimi bu loy? Ur. Ur ey mujik. Ur, yani o'zimni personajimga aytayapman akala. Yaxshi, Plymouth'ga o'tdik. Kelinglar endi davar. Keling, kimsiz? Keling, Labatga ko'tarib keluvdi uzr akala. Endi Plymouth olib, endi Labatga men kerak emas, o'shaning uchun xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Plymouth oldim, endi xafa bo'lish yo'q. Yaxshi. Plymouth'dan ayrildik akala, pistolet berib qo'yishdi bizga. Skar degan qurolda otdi. Nomiga mos degandek. Xo'p, kimdir mo'ralab keldi bu yoqda. Orqangizda mana, orqangizda. Xo'p, birinchi o'rindamiz akala. Voy voy, qordagi ovozlarni qaranglar akala. G'orz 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 qilib yurishibdi ular. Labatga ko'tarib kelganda afsuski yotib qo'ydik. Xo'p, bu yoqda yana kimdir tushdi. Voy, qochishingdan aylanay. People otib ketdi akala. O'sha qurol yana, o'sha boyagi qurol. Shundaylar, короче. Birinchi o'rindamiz akala, hozircha normalni. Mana joyda kimdir snayperni otibdi. O'zini ochini ko'rdinglar akala, shallaq xotinlarga o'zi shor-shor-shor-shor-shor qilib otar ekan akala. Zo'r ekanda, короче. Mana. Shor-shor-shor-shor-shor-shor-shor-shor-shor. Zo'r ekan akala, piplutni otdik. Qoch!
11-chi quroldamiz akalar, normalni. Orqamizda qulashma choq qulab yurishdi akalar, kimgadir yo'liqtirib qo'ydik. Yaxshi. Yana bitta otsiga galab pichoq ko'tamiz. Opa! Voy, dumbasiga tegdi-ku. Dumbangizga tegadi, o'lmaysizmi? O'ling bo'ldi. Yaxshi, pichoq olamiz akalar. Endi bu degani 2 ta kill qilsak, birinchi o'rinni olamiz degan akalar. O'tgan safar Gekko bizdan o'tib ketib qolgandi. Bu safar biz yutishga harakat qilamiz. O'sha mana joyda go'sh yuribdi mana akalar. Go'sh. Voy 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 voy, unaqa qilmangda. Ah. Pichoqqa o'tgandan keyin qiyin bo'ladi akalar, chunki har tarafidan mazza qilib otishni boshlashadi odamlar, chunki sizlar unga uzoqdan hech narsa qila olmaysizlar. Ular sizlarni bemalol shpoq shpoq chop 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 qilib otib tashlashadi. To'xtang, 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 bitta rasmga olib qo'yaman. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Voy to'xtang. Gekkoni ko'rdinglar akalar, imo ishora qilib bizni ko'rsatib yubordi oxiri. Orqangda, orqangda desa keyin bunday qaravdiki otib qo'ydi Gekko. Mayli akalar, birinchi o'rinamiz hali ham 12-chi qurol. Mana shunda 2 ta kill qilaylik, biz birinchi o'rinni olamiz akalar. Gekko vahshi yana olib ketib qolmasligi uchun. Hop. Kimdir sakrayapti akalar. Qoch, qoch. Yoq keling. Yoq keling. Voy, Gekko vahshi akalar, Gekkoda ham pichoq uchi. So'yib ketadi hozir akalar. Garantiya, kimdir so'yib qo'yadi hozir, qarab turinglar. Tezlashish kerak. Qulab yuribdi uchi akalar, qaranglar, qulayapti uchi. To'xtang, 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 to'xtang. To'xtang, to'xtang, gapim bor. Qulog'ingizga gapim bor, to'xtang. Yomon ko'p qimillar ekan akalar. Piplu degan bu, orqasidan keldi. Qoching! Orqasidan keldi akalar. Piplutni orqasidan keldi. Yaxshi, Piplut otdi akalar. Endi biz Piplutni so'yamiz. o'qlab turing ozgina, ozgina o'qlang. Voy, Gekkoni ko'rdinglarmi akalar? Ana shallaqa avtomat bilan shpoqlatibordi o'zini ham. Ya'ni Piplutni ham bizni ham qo'shib otibordi. Melfix otibdi hozircha mazza qilib. Opa, to'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. To'xtang, to'xtang. Gekko bilan yuribmiz akalar haldan beri. Bitta soyay deb yuribmiz, lekin hali ham bitta ham kill qilmadik. Voy, qayerdan ko'rdingiz siz? Qachon ko'rdingiz men chiqayotganimni? Hali chiqmasimda tok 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 peshanasiga o'qiyishni boshladi. Qoch! Oho, talpani qaranglar. Gekko keldi. Gekko keldi, ko'zni qoching. Qoch kerak akalar. Voy, shoptoli, shoptoli bo'ldi bu yoq akalar. 5 ta odam qoldi, nomeraning bizni tark etdi. Gekko bittasini so'yib qo'ydi akalar. Yana bitta kill qilsa, uji tamom. Uji loy. Loy degani bu. Voy! Ko'z oldimizda so'yib qo'ydi akalar. Ko'rdinglarmi? Shunday chiqishimizga shpoq qildi. Shu bilan tamom salla degan yozuv chiqdi. Xo'sh, Gonzo ham pichoq qo'yotgan ekan akalar. Gekko yana birini oldi. Gekko vahshi. Gonzo bilan biz yana pichoqni ko'tarib yuraverdik odamlar orqasidan yalinib, lekin bular bizga qaramasdan qochib ketishaverdi, otib tashlashdi. Karuchi, biz yana 2-chi, 3-chi o'rinlarni oldik do'stlar. Ya'ni Gonzo bilan ikkalamiz pichoqqa yetib borganda o'sha joyda to'xtadik. Dirs qilib bittada devor bo'ldi bizda akalar, o'sha joyda to'xtadik va Piplut 17 ta kill, Melfix 16 ta kill akalar. Nomeradin bilan Ftor chiqib ketib qolishdi o'yindan akalar, bo'lmasa ularni ham killarini ko'rishimiz mumkin bo'lardi do'stlar. Demak, menimcha bugunga yetadi deb o'ylayman do'stlar. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Dito Uz kanali bo'ldi do'stlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.